Yangi chiqqan fasonimiz оптом ga 60 ming so'm, donaga ham xuddi o'shanday 60 ming so'm. Bitta olsangiz ham, mana, pachkasida 5 ta bo'ladi. 5 ta olsangiz ham bir xil narxda sotamiz. Do'ppilarimiz ham 35 ming so'mdan. Bunaqa narx bozorda sotmaydi hech kim. 35 ming so'm оптом ga ham, donaga ham 35 ming so'm. Ipagiga e'tibor beramiz, bo'yashmaydigani. Mana bu qizlarimiz uchun, yosh bolalarimiz uchun, bog'cha yoshidagi, maktab yoshidagi bayramona ko'ylakchalarimiz ham kelgan. Mana bunday iroqi do'ppichalari har yili bo'ladi bu narsa. O'zi avvaldan meni bilganlar har yili shu narsa bilan shug'ullanishimni biladi. Buni ham sexdan shu yilgi yangi fasonchada chiqartirganmiz. Bu yangi chiqqan fasonlari. Mana, har xil ranglari bor, katta, kichik razmerlari, har xil ranglari mavjud bo'lardi. Do'ppilarimizni ham sochligi, sochsizi, har xil nimalari bor bularni. O'g'il bolalarga, qiz bolalarga, maktabga jeket aytgan, juma kuni milliylik kuniga ana shu jeketlar hammasi mavjud menda. Kelib xarid qilishingiz mumkin.